joriy yil 1-oktyabrdan boshlab qonunchiligimizda bir qator o'zgarishlar yuz bermoqda jumladan kasanachiga zarur asbob uskuna xarid qilish uchun tadbirkorlik subyektlariga ajratiladigan subsidiya miqdori amaldagi bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 15 baravarigacha oshiriladi jismoniy shaxslar respublikada ishlab chiqarilgan quyosh va shamol elektr stantsiyasi hamda quyosh suv isitish qurilmalarini 3 yil mobaynida foizsiz bo'lib bo'lib to'lagan holda sotib olish imkoniyati yaratildi shuningdek quvvati 5 megavatgacha bo'lgan gidrostansiyalarda ishlab chiqarilgan elektr energiyasi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati va davlat tomonidan vakolatli organ ishtirokida kafolatlangan tarzda sotib olinadi yana bir o'zgarishga ko'ra ikki ming yigirma sakkizinchi yil birinchi yanvargacha qoraqalpog'iston respublikasida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xorijiy davlatlarga eksport qilishda eksport qilinadigan mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun xarid qilingan xomashyoni respublika bo'ylab tashishda transport xarajatlarining yetmish foizi belgilangan ro'yxatga asosan qoplab beriladi mol mulkni rasmiylashtirish va xatlash borasida ham fuqarolarimiz uchun qulayliklar notarius avtomatlashtirilgan axborot tizimida mol mulkni boshqa shaxsga o'tkazish taqiqlab qo'yilgani va taqiqlab qo'yish bekor qilingani to'g'risidagi elektron ma'lumotlar banki joriy etiladi o'zbekistondagi ko'p kvartirali uy joylarni yillar kesimida zilzila bardoshlik bo'yicha xatlovdan o'tkazish amaliyoti yo'lga qo'yiladi ekspluatatsiya muddati o'tab bo'lgan seismik zaif va avariya alomatlari aniqlangan ko'p kvartirali uy joylar o'rnida bosqichma bosqich yangi uy joylar qurish bo'yicha takliflar shakllantirib boriladi qonunchilikdagi o'zgarishlar bilan fan ta'lim sohasida ham yangiliklar tatbiq qilinmoqda endi har yili bolalar uchun mo'ljallangan tele va radio mahsulotlarini ishlab chiqarish va efirga uzatish bo'yicha eng yaxshi o'ttizta loyiha uchun bazaviy hisoblash miqdorining uch yuz baravarigacha mukofot beriladigan tanlov e'lon qilinadi nurli maskan maktablari negizida ko'zi ojiz bolalarni maktabga tayyorlovchi bir yillik muddatli tayyorlov guruhlari tashkil qilinadi it ta'lim xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha startap loyihalarini qo'llab quvvatlashda esa 1 milliard so'mgacha grantlar ajratiladi